Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Men Xorazmdaman. Xorazmlik yana bitta blogerimiz bor, Ukrainada yashaydi, bilasizlar, Jahongir Bazarbayev, uni ko'pchilik taniydi. O'sha Jahongir Bazarbayev xonadonida mehmondaman. Sizlarni hozir Jahongir Bazarbayev oilasi, yaqinlari, qarindoshlari bilan tanishtiraman. Mana onalari sizlarni ko'rishyapti. Bu akalari, nevaralari. Mana shunaqa sharoitda, yaxshi sharoitda yashashar ekan. Faqat bo'ladi muammo uy isitish ekan, hammada bo'lgani kabi. Muammolari bitta uy isitish ekan, lekin uylari, sharoitlariga gap yo'q, juda yaxshi sharoitda yashashadi. Mana ko'ryapsizlar. Jahongirga har xil anaqa tuhmatlar, gaplar bo'ldi, undan ko'ra ota-onangga qara, u yoqqa borib onangga ahvolini ko'r. Bir ahvolda har kimdan yordam so'rab yuribdi. Onangga qara degan tuhmatlar gapirishdi-da. O'shaning uchun mana Jahongir sharoitini ozgina bir ko'rsatsam, ruxsat bersangiz. Hech onasi qiynalib birovlardan qarz so'rab yurgani yo'q. Jahongir onasiga ham qarab qo'ygan. Mana uylari. Onasiga qarab qo'ygan, hamma sharoiti yaxshi tuhmatchilar uchun maxsus shu Jahongir sharoitini ko'rib, tuhmatchilarga ko'rsatish uchun mana ko'rib qo'yinglar. Uzr so'rayman, mana chirog'imiz o'chib, bizani internetimiz uzilib qoldi. O'shaning uchun efirimiz oxirigacha olib bora olmadik. Endi gapiring, mana siz xalqimiz ko'rib turibdi. Oldin Jahongir o'g'lingiz haqida gapiring. Sizga qaraydimi, yaxshimi munosabati? Hamma yaxshi. Kunda kunora gaplashib turamiz. Yaxshi. Yaxshi, uning yashashi ham yaxshi, bizardik ham yaxshi. Bir mana muammomiz shu to'q yo'q, az, gaz yo'q. Obod mahallaga kirdi deb berdilar, biroq unda hech ne yo'q. Obod emas. Obod emas. Qurbur yo'lda ayirib berishlar, mana yo'llarni, buyog'imizdagi yo'llar bog'lanib o'zlari mana xo'jaliqlardan pul yeb. Mana efirimizda davom etamiz. Har doimgidek shu qishloq sharoiti, bu yerda internet ham yaxshi emas. Xullas, muammolarni aytishayotgandi, gaz yo'qligidan qiynalishlarini davom etishingiz mumkin. Shu gaz yo'qligidan aqtiqlar bir yaxshi bo'lsa, bir og'riydi. Ukoldari bilan chiqamiz qishdan. Ko'mir sotib olamiz, o'tin sotib olamiz. Bunda da ikki yerimiz qizadi, masalan, pech bor yer. Kuxniga kirib chiqar yerlar salqin, shundan og'riydi bolalar. Mana shu qish hamma biladi, O'zbekistonda yashayotgan odamlar, mana fuqarolarimizning eng katta muammosi shu uylariga hamma sharoitni chetda ishlab bo'lsa ham qilishyapti mana. Lekin har bir qish bizning fuqarolarimiz uchun, qishloq ahli uchun qimmatga tushyapti, chunki uyini isita olmaganidan mana bunaqa yosh bolalar, kichkinalar kasal bo'ladi. Topganini kasalchilikka sarflashadi, o'tin deydi, boshqa deydi. Mana shu xalqqa ham o'zimizni gazni sotib olishga qurbi yetadi, buni chetga sotish shart emas. O'zimiz sotib olishga qurbimiz yetadi, faqat bizga gaz beringlar. O'tin ko'mirning yarmi puli to'lanadi gazga. Bizga shu o'tin ko'mir qimmatga tushadi qishloq ahliga. Juda qimmatga tushadi. Uning ustiga mana bu kasalchilik mana. Yosh bolalar, qaysi bitta hokimni nevaralari yoki qaysi bitta hokimni o'zi uyda mana shunaqa qalin-qalin kiyimlar kiyib yuribdi. Kurtkalarda yuribdi. Qaysi bittasini uyda shunaqa? Mana xullas biz Jahongir xonadonidamiz. Juda bir iliq, mehribon onalari bor ekanlar. So'zlaringiz bo'lsa davom etishingiz mumkin. Bo'lmasam efir yakunlaymiz. Bu yerda tez-tez o'chib qolib turibdi. Internet yaxshi emas. Xudo xolasa mana shu gaz uy isitish masalalarini mana suv masalasi ham qiyin ekan bu yerda. Maktablarimiz ham suv. Hali maktabingiz borib ko'ramiz, xudo xolasa bolalar qanaqa sharoitda o'qishar ekan, ko'ramiz maktablarning sharoitini. Chunki bolani vaqti maktabda o'tadi ko'proq, kun yarmigacha. Maktablarni ham borib ko'ramiz. Xullas, mana shu qishloq ahlini
muammolarini o'rganishni mana Xorazmdan boshladik, xudo xolasa. Yo'llarimiz ishlab turibdi. Yoritishi. Yo'llar mana yo'llar muammo ekan. Hokimlar shu yaqin atrofda yashaydi deb aytdingiz. Kelaver. Hokimimiz shu atrofda yashaydi dedingiz. Uni mahallasida yo'llar qanaqa? Yo'llar yaxshi chiqar. Yaxshi. Ulanı uyda gaz bor mu? Bor, gaz bu yaqlarda. Chiroq bor mu? Svet. Bor, ova. Mana